Gidralife suvi. Tianshan tog'i adirlar tubidan olingan tabiiy tog' suvidan bahramand bo'ling. Gidralife suvlarini iste'mol qiling. Gidralife suvlari toza va istiqbolli hayot toza suv iste'molidan boshlanadi. Gidralife suvlarini iste'mol qiling. Gidralife suvlari inson organizmi uchun kerakli bo'lgan moddalarni o'z ichiga oladi. Bulardan Gidralife suvida sulfat moddasi mavjud. Gidralife suvida natriy moddasi mavjud. Gidralife suvida magniy moddasi mavjud. Gidralife suvida kaliy moddasi mavjud. Inson uchun bu moddalar juda ham foydali. Gidralife suvlarini har doim iste'mol qiling. Bu sizning sog'lig'ingiz uchun juda ham muhim. Gidralife suvlarini iste'mol qiling.